Bolam, ne var bu? Dergahinde çakırışından aldın. Haliye, yeteyi gittim. İyi, hele ben gittim. O'zbek kino va teatr san'atida o'ziga hali hayotligida yo'q, takrorlanmas ijod namunalari bilan haykal qo'yganlar u qadar ko'p emas. Asad Ismatov, Maryam Yoqubova, Razoq Hamrayev, Zaynab Sadriyeva, O'lmas Alixo'jayev, Obid Yunusov, Gulchehra Jamilova va ularning orasida iste'dodlarning eng yoshi, o'zbek kinosining shum bolasi bugunga kelib esa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdurayim Abduvahobov ham bor. Aktyorlik kasb emas, aktyorlik taqdir deyishadi-ku. Abdurayim ana shu taqdir bilan tug'ilgan san'atkor. Biz bugun uning qiyofasini fikr bo'yoqlarida chizishga bel bog'ladik. Taqsir musofirman. Agar ruxsat bersangiz, ertalabgacha masjidda qolsam, yo'ldan adashdim. Adashdim dedingmi? O'zing qayerlik bo'lasan, bo'tam? Taqsir toshkentlikman. İyi, bu yerde de nima qilib yuribsan? Men taqsir madrasada o'qiyman. Hozir ta'til vaqti. Biroz pul topish uchun qishloqlarga aylanib yuribman. Martkochilik qilib. Ha, shunaqa degin. Madrasada o'qiysanmi? Qaysi madrasada? Mudarrising kim? O'sha haligi o'sha katta madrasadadi. Domlamiz ham o'sha katta domla. Ha, mulla vachaman degin. İlk qadamga juda ko'p narsa bog'liq deyishadi-ku, lekin nechanchi rol bo'lmasin, agar uning muvaffaqiyati shum bolani kichalik bo'ladigan bo'lsa, buning yuki uncha-muncha manaman degan san'atkorning ham boshini aylantirib, xarob qilar darajada xavfli bo'ladi. Abdurayim juda erta, ya'ni 13 yoshida ana shu xavf bilan yuzma-yuz bo'ldi. Ya'ni mashhurlik, taniqlilik xavfi bilan. Boladan keyin sizni umuman bir boshqa bir dunyodagi hayotingiz boshlandi desa bo'ladimi? Mashhurlik, diqqat, e'tibor. Yaxshi. Juda ham eslidigan alaqalar ko'pdi. Eslilik biriktasin. Ertalab to'y poyliga borsak, akalarim shu odamlar orasidan sudrab olib chiqishardi. Shu olishardi, katta yoshda odam. O yordam beringlar deb chaqirardim, akalarim olib chiqib ketishardi. İşte hali aytganingizda film ketganim ertasiga juda mashg'ul bo'lib ketgan. Juda ham. Xo'sh, innan keyinchi? Innan keyin boyata, endi suvdamiz pishdi. Muddo shuki, shariat yuzasidan mol sotganda hamma aybini aytib sotsa halol bo'lar ekan. Bir aybim bor. Shuni boshdan aytib qo'yganim yaxshi. Xo'sh, nima aybing bor? Sig'omisan, tutqaromisan? Aybim shuki, yoshligimdan odat bo'lib qolgan. Har zamonda shu bexosdan yolg'on gapirib qo'yaman. Shunda koymasangiz bas. Xizmat haqqi mayli, siz aytgancha bo'la qolsin. Ana zamonda Abdurayim Abduvahobov shu maktabdalik paytidanoq shu o'zi bilmagan holda o'zi xohlagan, intilgan narsasiga erishib, shohsupani eng baland cho'qqisiga chiqib oldi. Ustoz san'atkorlar bilan o'ynab, bir pog'onaga ko'tarilib, sekin-sekin bir marralarni egallab borish qayodagi biratola hali nima deydi? Dunyoga mashhur bo'lish, tag'in oltin kitobga yozilib qolish har kimga nasib qilavermaydi. Abdurayim o'zi yaxshi inson, yaxshi san'atkor. U shum bola bo'lib qoldi insonlarning qalbida. Boshimgina boshimga bitgan balo bo'ldi-ku. Voy. Voy shurim. Bola! Bola! Zo'r voqea bo'lgan. O'zbek filmga o'zim haqiqiy qolamlar bilan borsam, ruxsat turgan ekanlar. Unda bola va opa oyimlar deganman-da. Xo'pa oyimlar. Onamlar bilan tanishganman. Kinoni ko'pchilik ko'rgan, har film ketganda hali aytganingizdek, avval esiga tushiradi, yana o'sha shu bola shu bola deb baqirishlar ham haligacha bor. Orqamizdan. Endi bu bilan masalan ben
وای بو علاقه کرد من شو رول دم باشکار رول او رشم کریه بسه که دیگه فکر که بار قول دیگه بوسم دیمه توختت شم کریه فعالیتی شالی چون من با چه بناقه جدی خرابی من بناسه از دردشلی بوزم کب بلسیز اگر یکیلی بوسه من جو یکیلی سار چفره من شاید چون بلت فیلم دیگه بایل اگر من مکیتم بیاسم بلت فیلم کلده آواز بیردم بوزم مبلغ تامل پیشنشله نمه یکیلی بوسه اشکل بارم قطنش حرکت کنم Abdurayim Abduvahobov ustoz ko'rgan san'atkor. Ustoz bo'lganda ham kimlar deng? Komil Yormatov, Damir Salimov, Turg'un Azizov, Munavvar Abdullayeva kabi kino va teatr dunyosining manaman degan ijodkorlari. Ularning e'tiboriga tushish, mehrlariga sazovor bo'lish, ulardan nafaqat o'g'it, maslahat, yo'l-yo'riq olish, balki ular bilan birga yelkama-yelka turib ijod qilish hammaga ham emas. Shu ma'noda qahramonimiz juda baxtli san'atkor. Xo'p, 2-chi kursdan qabul qilingan ekan o'qishga. O'zim hozir shundan boshlamoqchi edim. Abdurayim bilan o'ta bilimdonlik uchun. Abdurayimjon bilan biz uchrashuvimiz juda g'alati bo'lgan. Men teatr institutiga men taklif qilishgandi, lekin o'sha yerda dars berish, ustoz bo'lish niyatda. Mamajon Rahmonovich taklif qilgandilar. Bordim xullas, lekin kurs ekzaminlar boshlandi. Shu bilan Abdurayim kirib keldi ekzaminga. Bilaman, hadiga shu bolani o'ynagan ko'rganman. Men imtihonga kirgan. Ha, unaqangi kirib kelgandan zavqlanib maza qilib o'tirdim. Lekin aytdim, seni taniyman. E'tiborli, e'tiborli bir insonsan. Qani nima tayyorlab kelding? Endi u kino, men bu teatrga kirmoqchisan deb monologim bormi desam indamadi, etyudim bormi desam indamadi, she'r u bu narsa o'qib berasanmi desam yana indamadi, jilbayib turibdi. Aytdim, akir uka dedim, haligi qandoq bo'ldi, bu ekzamen bo'lyapti, mana hamma topshiryapti, shu narsalarni san haligi shu bolani o'ynadim, mana yelkasi ming bo'lib oborib eski qabul qilishadi deb o'yladim. Axir hamma el qatori topshirishim kerak-ku dedim-da, xullas hech narsa demagandan keyin ikkisini qo'yib chiqarib yubordim. Yo'qlab aytmabdilar, turg'un aka. Yangi film o'ylayotgandim. Vaqt to'g'ri kelib qolgan, choshlarim ham anaqa qizil rangga bo'yalgan. O'sha holatga kelganman, keyin artistman. Yetishga borasan shunda olishadi deganda o'ylayapti. Shuncha tayyorgarchilik bo'lmagan. Ustoz to'g'ri o'tdi tayyorgarchilik qilishni. Menga quyib ol. Seni professor qilmagunimcha hech qayoqqa yubormayman. Professor, professor. O'zingiz ikki og'iz gap eblab gapira olmaysiz-ku. Yana meni professor qilmoqchimisiz? Nima? Keyin Mamajon Rahmonovichni oldiriga kirdi, kirganimizdan keyin ular nima qiladi? Men aytdimki, erkin kengroq chiqib bering, garchi noto'g'ri bo'lsa ham, ilojingiz bo'lsa dedim. Mayli dedilar-da, shu bilan Abdurayimni hariga keyin ekzamenlarni topshiradigan bo'lib, birinchi kursga mana shunaqangi erkin qatnashuvchi bo'lib kirdi. Bir yil lekin bolalar bilan baravar o'qiganman-u. Nima deydi? Dokumentsiz, hujjatsiz. Hujjatsiz o'qilgandi, keyin ikkinchi kursda qaytadan topshirganman hamma imtihonlarni. Va o'sha chiroyli qilib baholarni qo'yib, nomlarim xursand bo'lib baholar qo'yishgan, chunki yaxshi o'qiganman juda. O'sha bir yil o'zida Abdurayim o'sha kursda o'zini o'rniga ega edi, o'zini mavqesiga ega edi. Bitta narsa to'g'ri bo'lgan. Bular to'g'ri ish qilishgan. Ingliska agar shundoq kirib ketganimda ham menimchalik bunaqa yaxshi o'qimas edi. Qiynalib kirganim uchun ham yaxshi o'qidim. Bo'lajak professor sen ekansan-da. Professor xotini bo'lmayman, sen ochig'ini aytur. Ma'lum aynaqa yalang yomon ko'raman.
Shunaqamisan hali? Sandan o'zi professor chiqadimi? Buvim professor bo'ladi dedilarmi? Bo'laman. Bitta menga yoqmaydigan tomoni bor ediki, uni ko'proq syomkadagi chaqirib ketib qolishardi. Darsga ko'p qatnasha olmay qolardi-da. A darsga qatnashmagandan keyin men bilaman, bir kun bola darsga qatnashmasa, u ko'p narsani yo'qotadi. Shu narsani yo'qotmasin, shu bola bebahri qolmasin, shu mahorat sirlarini o'rganish kerak degan maqsadda men ko'proq shu kinolarga ham o'sha paytda ruxsat berishlariga qarshi edim. A uni ko'p olib ketib qolishardi syomkaga, ko'p filmlarga tushardi o'sha paytda. Keyin ikkinchi kursda shunaqa sharoit bo'lib qoldi, ikkinchi kursni bitirishayotganida qishda olib ketishdi-da. Shu bilan u aprel may oyida keldi. Biz ikkinchi kurs dasturini qilib tayyorlab qo'ygandik. Endi uni qo'shishga imkoniyat yo'q edi-da. Qo'shmadik. Yomon siqildi. Aytadi, oxiri portlab ketganman deb bilaman. Kino ham san'at. Bunchada qiladi. Topamizga gapir. To'g'ri, kino ham san'at. Lekin o'sha san'atni 100% bilsangiz, shuni ishlata bilsangiz san'at. Bidora opa bizga deb yig'lab yurardimi? Nimaga? Endi shoq bo'lgan bizga-da. Masalan, bizani yomonlasa birov, yoki chaqirsa dekoratga, yo'q, urushib ketardi bolasi. Bolasini himoya qiladi-ku ona. Shunaqa. Turg'unaka ham xuddi shunday edi. Men Abdurahimjon bilan ko'p yurt kezamiz vodiy tomon o'tpetlik birlar borgan kunlarimiz bo'ladi. Men shunda faxrlanib ketaman panada. Hammasi yaxshi salom berunaq qilib, undan keyin siz ham shu yerdamisiz deb keyin biz bilan ko'rishadi. Men shundan faxrlanaman. Shogirdim elni qalbida, elni qalbida. Qayerda bormasin Abdurahim paydo bo'lsa, o'sha yerdagi odamlar yuzi tabassum paydo bo'ladi. Oftobiyam birim xush keldingiz. Yigitlarni sardori xush keldingiz. Ijodiy portlashlaringiz orasida ma'lum bir tanaffuslar bo'ladi. Tanaffuslar, portlashlar aktyor uchun kerak narsa deb o'ylaysizmi? Albatta. Nimagaligini ham aytaman. Masalan, ko'p takliflar bo'ladi. Shoira agar nima deydi? Ko'proq yoqmay qoladi, men o'ylamayman. O'ylasam bo'ladi o'sha narsani. Endi o'ylaganda ham baribir o'ylamayman. Lekin shunday bo'ladiki, saqlanganim durustroq degan fikr o'zimga, o'zimga quloq solsam, keyin o'ylamay qo'ya qoladi o'zimga o'zim. O'ylamayman. Kimda o'ylab qarasam to'g'ri qilgan bo'laman. Men masalan haligi nima deydi, bu narsalardan qo'rqadigan vaqtda o'tganman-da, masalan azgida ekranda ko'rinmaslik, boshqa narsa masalan. Undan ko'ra kichkina epizod o'ylashim ham mumkin. Tugallangan bo'lsa o'sha epizod. Boshi, oxiri, o'rtasi bo'ladigan bo'lsa. Ammo lekin chiroyli gaplarga usta ekansiz uka. Men sizga bir gap aytay. Peshona teringiz tankadami, yerdami, o'zimiz o'sgan yurtga to'kilayotganiga shukr qilishimiz kerak. Muxlis bevafo bo'ladi. Albatta. Bugun sizga olqishlab turgan tomoshabin ertaga boshqa bir hamkasbingiz orqasidan ergashib ketishi mumkin. Sani tez unutadi deyishadi-yu. O'sha ma'noda nahotki siz boshqacha o'ylaysiz boshqa aktyorlardan. Tanaffuslamasangiz. Yo'q, men boshqacha o'ylamayman. Mana xuddi shunday qo'yilyapman, to'g'ri aytasiz. Endi ko'rin turmasangiz, o'zingizni bir voqeingizni ushlab turmasangiz, esdan chiqazib yuborishadi. Qo'yilgan ishlar bor. Azgina kutsa bo'ladigan darajada-da. Bor xudoyo. O'zing ko'rib turibsan.
Bu soyayı hem iş çelkeşleri yuvardı. Hüküm senin hükmün. Eğer paşa hak olsa kılıçımı tıkı tıklı gidip olsun. Vazır hak olsa kılıçımı tıkını tahta gaylatırıp koy. Allah! Abdurayim Abduvahobov bugün sanatta ham, show biznes olamida ham birdek ijod qilayotganlarning eng faollaridan. Bu aslida uning yangilikka o'chligi, qiziquvchanligidan albatta. Bugun Abduraimni bot-bot TV dasturlarida ham ko'rish mumkin. Uning ishtirokidagi loyihalar albatta tomoshabinbop bo'ladi. Show dasturlarida boshlovchilik qilish siz asosiy kasbingizdan rozi bo'lsa ham chalg'itayotgani yo'qmi ayni kunlarda? Bilasizmi, endi ular kelishilgan holda ishlaymiz. Azgina kasbimizga masalan putur yetmasligiga harakat qilamiz. Sababi baribir birinchi o'rinda teatr turadi, teatr ishligi, o'sha teatr jamoasi bilan kelishilgan holda o'sha putur yetmagan holda harakat qilyapmiz. Hozircha xalaqit berayotgan. Masalan, rejissor ko'proq artistga ko'p narsa bog'liq emas. Buni mendan oldin ham aytishadi, mendan keyin ham aytishadi baribir shunga odamlar. Aktyorga ko'p narsa bog'liq emas, shuning uchun ma'mur rolni o'ynasam yaxshi bo'lardi degan fikr bo'lmaydi menda. Chunki rejissor ko'proq ko'radi. Rejissor yaxshi biladi aktyorlarimizni, qaysi biri qaysi rolga loyiq. O'zlari kim bo'ladilar? Men ismim Hasanboy. Shu desangiz, mana bu musallasni yaxshi ko'rganim uchun odamlar Hasan Kayfi deb laqab qo'yib qo'yishgan. Katta chorsida yamoqchilik qilaman, tahsin. Siz rolni faqat sahnada, syomka maydonchasida o'ynaysizmi yo hayotda ham tez-tez to'g'ri keladimi rolingiz? Yo, hayotda o'ynamayman. Hayotda qo'rqaman rol o'ynashdan. Chunki agar hayotda ham rol o'ynasangiz, o'zingizni yo'qotib qo'yasiz. Uyda ham, artistsiz, ko'chada ham, sahnada ham sizni hech kim bilmay qoladi kimligingizni. Bu fojia, artist fojiasi. Shu o'ynagan rolingizga qarab muomala qiladigan odamlar juda ko'p. Xafa bo'lib qoladi agar hayotda men unaqa emasman. Sen daha doğru anla kıvarsınız, babayla kıvarsınız, siz, de bizi siz şuna da bilemiz deyindi. Demeye anla kılarsınız, yeğendim. Kapı bu, hani arazlaş derecesine bağırıp, hürmetiyle bir görüştüğün o sen. O şey için, ben de kop yıllardan beri şu nesilene de, hani gidip, toklaşki gelimize gel, doğru kabul kılıp, yeğe kılıyorsunuz, dem yaplaşıp getir oralar Qanda muomala qilsa o'shanda muomala qilib iloji boricha. Bu kim qo'li? Voy! Qani, bu yoqqa chiqchi. Chiqdi emas senga. Kimsan? Qo'limni qo'yva. O'zing kimsan? Sendan so'rayapman. O'zingdan so'rayapman. Joningdan umiding bormi? O'zingni joningdan umiding bormi? Aylanay. Toba. Aylanay. O'zbek kinosining bir paytlari ko'cha changitib yurgan shumgina bolasi yillar o'tib buvisi uylantirish tashvishida yurgan o'spiringa o'z hayotiy falsafasi bilan qaysar kelinchakni o'ziga rom qilgan kuyov bolaga va borib-borib sochlariga qirov qo'ngan mehribon otaga ham aylanib ulgurdi. Lekin ota roli uni tez zeriktirdi. Albatta kinoda. Muhammadchin o'ylardi otalarni o'yladim. Shu otalarni beryapti deb ular hali ham chaqirib otalarni aytib, "Ya bo'ldi, o'ylamayman otalarni." To'g'risi. Bir 5-6 otalarga yo'q dedi. O'zi mana shu qizingizni siz erkalatgansiz. Shuning uchun taltayib ketgan. Tushundingizmi? Hey, sen menga til tekizma. O'zi senga chidab yashab kelayotganiga shukr qil. Qizingga ham unaqa qattiq gapirma. Bo'pti. Mehmonlarni kutib ol, keyin gaplashamiz. Menga qarang, bugungi sovchilarni qo'ldan chiqarmaslik kerak, chunki men millimetrdan santimetrgacha to'g'ri keladigan kuyov topganman. Abduraim Abduvahobov san'atkorlar oilasidan emas. Buni qarangki, farzandlari ham uning yo'lini tanlashmadi. Oilangizdagilar ham sizni san'atingizga muxlismi?
Ailem değiller mi? Mesela şimdi ne dedi? Eğer muhlis baba geldi, ben aile babası diyorum. Doğrusu değil. Ben eğer hürmet kılması kesmem mi? Ben işim mi? Bir kimi geldi gibi aile bir yetişmesi mi? Hala kası ki aile babası. Dünya hürmet kılışadı. Hürmet kılışadı öyle ki sizi yolu üstenleşmedi. Şimdi nima deydi? Mana bunaqacha katta kuch bergan emasman, bolalarni yetaklab yurib, shu kasbga oshibda qilmaganman. O'zi bo'lsa bo'lib ketaveradi dedim, ya'ni o'zimizga o'xshab. O'zimiz emas, yo'lni qidirib ketaverganmiz-ku, shu yo'lim ekan mana, mana shu yaxshi ko'rgan kasbim deb. O'shanaqa bo'ladi deb o'ylaganman, dedim. Qani bitta yaxshi bilan olmasa. Mahallada eshitdim. Bayta g'azalga usta emishsizlar. Bacharog'i o'zi shirin bo'ladi. To'g'ri, bu ashla ichganmizda. Bilmayman Sulton aka, yolg'on aytyapsanmi? Aytaver. Bilganingcha aytaver. Daryo toshqin suvlar to'lqin, o'tolmayman yor yor. Qotim og'riq, manzil uzoq, yetolmayman yor yor. Haqiqiy iste'dod ko'p qirrali bo'ladi. San'atning istagan sohasida birdek muvaffaqiyatli ijod qila oladi degan iddaolar qiladi ba'zi bir san'atga havasmand havaskorlar. Lekin bizningcha haqiqiy iste'dod san'atdagi o'z o'rnini, o'z qadrini yaxshi biladigan inson bo'lsa kerak. Abdurayim Abduvahobov ana shu prinsipda yashab ijod qilayotgan san'atkorlardan biri. Endi to'g'risini aytsam, biz kinolar qilmoqchi bo'ldik-da, ochuvga. Endi masalan, film yomon chiqqan emas, mana o'zingiz ko'rgansiz-ku. Qayta-qayta ko'rib, ana qilaman, lekin bitta narsani aytaman sizga. Shu gapimda barchalik to'g'ri xolisingiz kerak. Hamma o'zini kasbini qilgani yaxshi. Degan xulosaga keldi. Ha, men aktyorman, men aktyorlik qilishim kerak ekan. Chunki azgina o'shanda haligi chopib bir bolalar qildik-ku, qo'limizdan kelmadi ko'p narsa. Ochig'ini aytish kerak edi. O'sha aktyorlik kelar ekan-da yaxshi. O'shanda uchun shu kasb qilib yurish kerak. To'g'ridan xabar oldingmi, Xo'roz? Ha, itog'ingiz yo'q-ku? Bor. O qanaqa Xo'rozsan? To'g'li bor. Ola to'g'i bor, ola chipar to'g'i bor, kulrang to'g'i bor. Yaxshilab ko'zingni otsang, tili tuxum qo'yib beradigan to'g'lar ham bor. Xo'roz! Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, san'atkor ahli ham tomoshabin nazarida toifalarga bo'linadi. Ularning orasida taniqlilari bor, sevimlisi bo'ladi. Lekin o'ziniki bo'lib qolganlari, qarindoshdan-da qadrliroq bo'lib qolganlari barmoq bilan sanarli. Ulardan biri esa bugungi qahramonimiz. San'at men uchun rasmi qidirib yurgan narsam. Ya, qidirib yurgan narsam faqat san'atdir. Tasalli, kayfiyat, o'ylari, hammasini shundan topaman. O'shaning uchun ham hech qachon bu kasb tark etmayman. Chunki yo'qotgan narsa bu bilan yo'qotib qo'yishim mumkin agar san'atdan ketsam. San'atkor ham taniqli, ham sevimli bo'lishi uchun ham iste'dodli, ham omadli bo'lishi kerak. Inson bir umr qaysidir bir sohada bo'lmasin, o'z iste'dodini namoyon eta olish harakatida yashaydi. Lekin faqat orzulari, ehtiyojlari, imkoniyatlari bilan munosib kelganlargina bu ishning uddasidan chiqa oladilar. Qahramonimiz ana shunday. San'at olamiga qadam qo'yibdiki, to hanuz orzulari imkoniyatlariga esh bo'lib kelayotgan ham iste'dodli, ham omadli, ham sevimli san'atkor. Va bu omad unga yana hali ko'p yillar hamroh bo'lishini tilab qolamiz. Bolam, o'g'il. Dargohingga chaqirishingdan oldin. Haligi
yetib ketdim. Ana qayerga? Dunyoga